Hammaga assalomu alaykum. Xo'sh, bugun safarimiz ozgina uzoqroq. Ana Samarqanddan yo'lga chiqdik. Surxondaryo viloyati Uzun tumaniga boramiz. Videoni birinchi marta ko'rayotganlar bo'lsa, 4G internet bilan shug'ullanamiz. Aloqa sifati past bo'lgan joylarda sim kartali internet qo'yib beramiz. 4G internet. Mana shunday. Metanın uçuretini kapatık. Uçuret. Boysunga kelib qoldik. U yog'i yana Denovga 100 kilometrcha boradi. Boysunga o'tyapmiz mana. Hosil bo'lgan asfaltdagi yamalarni tuproq bilan ko'mishyapti. Bunaqasi faqat bizda bor. Gap yo'q. Olni tuproq. Qayerda ko'rganiz? Yamani tuproq bilan berkitishyapti. Gap yo'q. Tog'lar manzarası 5 baho, yo'lga 0 baho. Büyük Xitoy devori. Oltin soy ekan. Oltin soy emas bu yer. Yama soy, yama. Dino shahriga ham kirib keldik. Svetofor bor. Yo'l yo'q, svetofor bor. Yo'llar lekin juda ham og'ir ahvolda. Bugun Roma. Vay. Yürü ne kadar. Yer tarafı. Asal bu. Kuş center. Manzilimizga yetay deb qoldik. Soat ham nechi? 1 bo'ldi. Peshing vaqti bo'ldi. Hali biz yuryapmiz. Ol 7 soatdan beri yo'ldaman. Yo'l mana shu Boysunga qayrilganimizdan beri ana shunaqa shu juda ham sus kelyapmiz. Xo'sh, manzilga ham yetib keldim. Bersa, xudo xohlasa, bemalol ko'rib gaplashish bu yo'g'i. Bu yerda aloqa sifati umuman bir yo'q, daje el chiqmaydi gaplashishga. Xudo xohlasa, chiroyli qilishga harakat qilamiz. Ikkita sim karta telefonda Beeline uzmobile turibdi, ikkalasida ham X. 2G, 3G, 4G birontasida buning qanaqa signal yo'q. Shunday internet chiqarib berishimiz kerak. Xo'sh, antennani ustanovka bo'ldim. Mana antenna Denovdan signal qabul qilyapti. Tak, endi sim karta Beeline qo'yadigan bo'ldik. Mana 2600 MHz ishlaydi.
Ana şu internet skorusu özüçe 15 mi şuna kaydı. Endi hozir kabel tortamız. Bu uyga bo'ladi Wi-Fi routerni. Keyin yana maslahat qilamiz. Xo'sh, mana. Antenna, endi skorusda. Hozir, hozir. Narsalarni qo'ya tushavering, aka. Bir daqiqa. Bitta o'qishlar uchun. Bitta internetni tekshiraylik. Beşki öttüz, böldü köpüs PTS kılan signal. 84.9 desibelge, senir 8.9 oynayıp. Bendi 7, 2600 MHz'de işle yaptı. Palasa kalan 20 GHz. Ular so'rashadi, qanaqa kabel ishlatasiz deb. Astel firmasi 90%lik RG6 deyiladi. Bu oddiy o'sha televizionli kabel bu. Ana shu. Eng zo'ri shu, shundan baraka topganman. Qolganlari ichi yog'lisi, pog'lisi unaqalari bo'lmaydi. Eng zo'ri shu. Tepadagi ishlarimiz bo'ldi. Antennasi joyiga chotki ustamoqchi qilindi. Mashtamiz yog'och bilan bo'ldi, turba topa olmadik. O'zlari keyin almashtiradilar. Sifat, ana qaranglar, qanday mashta ustamoqchi qilinadi, ko'ryapsizlarmi? Shunaqa sifatli bo'lish kerak, pasti ham, i uchta tomoni ham. Ana shu, endi yog'i pastdan, do'stlar. Xo'sh, mana. Törtçü, polni. Tövbe, bana. 91'lik, 500, 30, 40, 50'lik mi? Ha, bana nomeri. Şu bana nomeri. Sviyaz yok, internet ise. Cam, cam, cam. Şu ne çarçak var hatta şu. İntiklik. Akıllılar. Biz koyuyor, kartı. Biz joyiga qotirildi.